Alloh ko'rib bilib turadi. Shunda zotni xizmatini qilishga oyog'im og'riydi, baland-battar pismadan qochishadi. Alloh uchun yaxshi savob ishlarni qilishmaydi. Hali o'zi ko'rmaydigan bir banda uchun voy soyasi telefonda ham tika turib gaplashadi keyin. Endi inson sen Allohga ishon, Allohga e'tiqod qil. O'zi chiroyli qilib martabayni ham baland qiladi, hayotingdan rozi qiladi. Pora berishga qornilari og'rimaydi. Xudo uchun zakot va sadaqasini berishda qorni og'rib beradi. Buni ham Alloh ko'rib bilib turadi. Ko'rib bilib turadi buni ham. O'ylaydilarki, o'sha pora bilan hamma ish zo'r bo'ldi. Bu agar Allohni yo'liga berib turganingda o'sha ish bo'lmasdi ham, pora ham bermasdi ham.